Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 21-март 2024-жылы биз Ноокат району базарына келдик, Ноокат шаарына, көчөттөргө. Караңыздар, урматтуу туугандар, азыр көчөт базардан неме маалымат алабыз. Бизден алыспай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Шуну бизге туткан орозоңуздар кабыл болсун. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан куттуктайм. Кеттик ана көчөттөргө. Таксыр, көчөттөр канчадан? Муну эмне деген көчөт? Көчөт Кримсон алма, малиновый деген. Пулу канча? 5 жылдык. Пулу 5 жылдык. 150 сомдон. 150 сомдон, а? Чекеден эле ошол экен да? Чекеден ошо бир адамыкы, ошодон баштап мына чейин. А, жакшы. Кримсон алмалар. Ана гилас барбы, жокпу? Гилас бар. Оштуку гилас. Оштуку. Кара гилас уланганы бар. Көрсөк болобу аны? Майли, мына мына жакта. Мына гилас көчөт бар экен. Кара гилас уланыптыр. Пулу канча булардын? Бул ам оштуку. Пулу 300 сомдон. Кам бар, а? Тамыры. Камытып беребиз. Гарантия бар, а? Гарантиясы бар, адрес бар, жогу бар. А, жакшы. Гарантиясы канака? Телефон номеруңузду айтып коюң, келсе неме алып кетише берет. Кайтарып бересиз. Азыр телефон номерин айтат, атын айтат, ушул келе бересиздер. Урматтуу туугандар, караңыздар. Мына жабуулар менен келиптир уже көчөткөчү. Мына тамырлары ham жок экен, караңыздар. 779 0779 менен 767 767 335. 335. Атыңыз ким? Алым. Алым деген келер, сонда карт немеде көчөт базарга киргенде Алым деген ака экен. Ибрагим деп коюң, шерик. Шериги Ибрагим ака экен. Келе энди. Буну бак каналы. Урматтуу туугандар, мына келдик көчөт базарга, караңыздар. Мына көчөттөр бар экен. Малина көчөт бар экен. Пулдарын билбедим, бирок. Мына жакшы көчөттөр бар экен. Я, мына шалпон көчөттөр канчадан экен? Ана көчөттөр бар экен. Эми ээлери жок экен, бирок эле жок десем, тарта беребиз да. Урматтуу туугандар, Ноокат шаарында көчөт базар ачылыптыр, караңыздар. Азыр көпчүлүктүн суроо боюнча келип тартабыз. Мына. Кайнол экен. Көрдүңүзбү, мына өздөрү турат. Караңыздар, мына. Мына тоттор неме жазып коюптур. Урматтуу туугандар, 50 сомдон 300 сомго чейин экен, келе бересиздер ушул жергечи. Мына киргениңиздерде, базарга киргениңиздерде сол жакта. Ох, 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 мына көчөттөр карасаңыздар, совсем маза көчөттөр экен. Мына караңыздар. Жүзүм. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына көчөт келди. Көчөт базарга келдик. Мына. Пулдарын алып сурайбыз. Э, көчөт кимден экен? Эгелери жок экен. Пулдарын айтып койсо болот экен, а? Мына караңыздар. Туугандар, алмадан баштап гиласкече бар экен. Пулдар канчадан? 200 сомдон баштап наган бар экен, эми айттын, нак бар экен, нашмант бар экен. 200 сомго чейин. 200 сомдон баштап 200 сомго чейин. 200 сомдон баштап 200 сомго чейин экен, туугандар. Караңыздар. Мына. Алмалар ham 200дөн ками бар. 200дөн кам бар. Канча жылдык көчөттөр ушулар? 4 жашар. 4 жашар, 4 жылдык алмалар экен. Кийинкисini сата бересиң. Жакшы. Урматтуу туугандар, мына арчалар бар экен, караңыздар. Я, мына арча кимден экен? Канчадан арчалар? Archalarmi? Har xil. Каеттики? Qoraqo'yniki. Кара койдук, а? Питомник, а? Мына кичинеси канча мына? Мына турган. 3000 so'm. 3000 сом. Кам бар, а? Kam bor. Караңыздар, кара койдун арчалары бар экен. 3000ден кам бар экен. Ноокат Кабар 24 каналынан келтирсеңиздер, силер түшүрүп берет. Өзүнүн дыйкандар экен. Урматтуу туугандар, мына көчөт базарга келдик. Мына караңыздар. Азыр ээси бар экен. Бак алма дейт. Я, бак алма канчадан экен? Ажеке, 150 сом. 150 деп турабыз, ками бар. Канча жылдык көчөт экен ушулар? 4 жылдык көчөттөр. 4 жылдык. Гарантиясы бар, а? Гарантиясы таза. А, таза. Кайттын алмасы экен? Келе бересиздер, урматтуу туугандар, бак алма издесеңиздер. Ажеке деп издеп келсеңиздер болду. 4 жылдык көчөт экен, мына караңыздар. Урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, мына көчөттөр майтта бар экен. Зору бар экен, караңыздар. Зору бар экен мына. Ассалому алейкум, ажеке, көчөттөр канчадан? Ko'chatlar 150 so'mdan 350 so'mga chayin. Мына гилас көчөт канча? Э, каракой алма экен, а? Yo'q. Каракой класс. Aytgan pulga berya olyapti. Мына караңыздар. Гилас экен. Кокон гилас дейт. Кокон гилас кайдыки экен ажаба? O'shniki, o'shniki. Канчадан экен? Mana 350 so'mdan, sabog'i uzun, tayi qarorasi ulangan. Bunalar 200. Buna 200 dan, bunalar 300 so'mdan. Көп алса арзандан кылып бересиз да, а? Kichkina уступкасы bor. Кичине уступкасы бар. Урматтуу туугандар, ноокат кабар 24 каналынан келип десеңиздер, уступка кылып берет. Караңыздар. Урматтуу туугандар, мына караңыздар. Мына көрсөттүм. Келерсиз. Бирок телефон номеру жок экен. Аз телефон номерин айтам. Декан, номериңизди айтып коюңуз да. 0755 0755 35 35 50 50 62. 62. Келе бересиздер. Атыңыз ким эди? Abdurrahim. Абдурахим ака, келе бересиздер. O'shliq dekan deb qo'yadi. Оштук дыйкан экен. Келсеңиздер боло берет. Мына дагы бир дыйканга келдик. Катуу берсин. Лесия красавцы деген инектер. Нактар, а? Үчүнчү жыл алат, түшүмгө кирет булар. Жакшы. Малларчы? Булар ошо лесия красавцы. Калелин көчөтү. Калелники? Ha, Калелин. Ноокат местный көчөтпү? Местный көчөт. Машалла. Ноокаттан көчөт өстүрүлүп калыптыр уже, а? Мынау болобой төрт деген. Соту чоңдон болот. Төрт, төртүнчү. Төртүнчү? Төртүнчү. Жакшы. Мына болобой үч дегени. Үч. Гилас буям, а? Булам кокон гилас. Ноокаттыкы буям? Булам ноокаттыкы. Местный. Местный. Машалла. Караңыздар, өзүнүн ноокаттын дыйкандары ham Мезде неме кылып Куруша калыптыр. менен эле кокон гилас болобой үч деген. Мына майдасы 150 Анан сомдон. 150 сомдон. 150 сомдон. Дыйкансыз, а? Дыйканчылык. Жакшы. Номериңизди айтып коюңуз да. 76 менен 76 менен 65 65 30 30. 30 30. Атыңыз? Атым Мурат. Мурат ака, келерсе 76 менен 65 30 30 Мурат ака, келе бересиздер, урматтуу туугандар. Дыйкан экен, ноокаттын дыйканчылыгы экен. Өзүнүн караңыздар, урматтуу туугандар. Чече берченем жакканны. Урматтуу туугандар, ушу менен ноокат кабар 24 каналы сиздер менен кошушат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, көрүшкүчө. Сак саламатта болуңуздар. Саламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.